Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Bir qoidani aytib o'tay. Arab tilida jins ikki xil bo'ladi. Jins degani erkak, ayol degani. Ha? Erkakni arab tilida muzakkar deyiladi, ayolni arab tilida muannas deyiladi. Tushunarlimi? Mana huva degani u degani. Bu erkaklarga, o'g'il bolalarga nisbatan huva u degani. Keyingi darsda keladi, ya u qiz bolaga nisbatan u deyiladi. Demak, biz bildik, huva u degani ma'nosi u degani o'g'il bolaga nisbatan. Yoningizda bir o'g'il bola tursa, u demoqchi bo'lsangiz, huvani ishlatasiz. Yoningizda qiz bola tursa, u demoqchi bo'lsangiz, hiyani ishlatasiz. Uni keyingi darsda o'tamiz inshaalloh. Bugungi darsda huva u degani o'g'il bolaga nisbatan. Xo'p, ayna bilalun bilol qayerda? Mana Bilol o'g'il bola bo'lgani uchun ismini aytmaymiz-da, u deymiz. Huva u fis-suqi bozorda. Sizdan ham bittasi Bilol qayerda desangiz, deb so'rasa bittasi, siz ko'p holatlarda Bilolni ismini aytmaysiz-da, u deb qo'yasiz. O, palon joyda deb qo'yasiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa mana. Ayna Bilalun Bilol qayerda? Ayna qayerda degani. Birinchi qayerdan olib kelamiz, keyin Bilalun. Ayna Bilalun Bilol qayerda? Huva u fis-suqi bozorda. Mana fidan keyingi kelayotgan ismni oxirini i qilib yubordik. Huva u degani. Mana bu yerda katta qilib yozib qo'yibdilar. Buni daftarimizga chiroyli qilib yozishni ham o'rganib ketamiz. Xo'p, va ayna Xolidun va Xolid qayerda? Huva. Mana Xolid ham o'g'il bola bo'lgani uchun huvani ishlatdik. Huva fid-dukkani. U bozorda. Bozorning ichida. Aynal kitabu? Kitob qayerda? Kitob qayerda? Huwa alal kursiyi. U kursida, kursining ustida. Mana. Kitob qayerda? U kitob bu yerda muzakkar. Huwa alal kursiyi. U kursining ustida. Nega muzakkar deyapman? Muannasning oxirida na dumalo toyi marbutasi bo'ladi. Mana bu darsni ham o'tib qo'ya qolaylik, osonroq bo'lishi uchun. Mana hiya u qiz bolaga nisbatan u. Yoningizda o'ng tomoningizda o'g'il bola tursa, unga huva deb uni ishlatasiz. Chap tomoningizda qiz bola turgan bo'lsa, unga u demoqchi bo'lsangiz, hiya deysiz. Hiya u degani, huva u degani. Huva o'g'il bolaga nisbatan u, hiya qiz bolaga nisbatan u. Ayna Maryamu? Mana Maryam qayerda? Maryam qiz bola bo'lgani uchun huvani ishlatmaysiz, hiyani ishlatasiz. Hiya fil bayti, u uy ichida. Va ayna Zainabu? Va ayna Zainabu? Zainab qayerda? Va ayna Zainabu? Va Zainab qayerda? Va o'zimizni va. Hiya fil jami'ati, u universitetda. Hiya, mana Zainab qiz bola bo'lgani uchun hiyani ishlatdik. Ayna sa'atu, soat qayerda? Mana oxirida mana bunday to bo'lsa, toy marbuta deyiladi dumaloqda. Toy marbuta bog'langan, shunaqa. Xo'p, asosiysi mana bu t, to'g'rimi? Mana shu t bilan tugagan ism, ya'ni bir ism keldi, oxirida shunday t bo'lsa, u qiz bola bo'ladi, ya'ni muannas bo'ladi. Demak, bu muannas qiz bolaga nisbatan ishlatilgani uchun huvani aytmaymiz, hiyani aytamiz. Hiya ala saubi, u ko'ylak ustida. Yuqorida bunday kelmadi, shuning uchun biz shunday qildik. Bugungi darsimiz shundan iborat.